qani gapiring 40 yil haqida deydi. Shu baklashkada nasha chekib yuruvdik. Umrimiz kurt pir o'ynab, durak o'ynab o'tib ketgan. Nos chekib olib uxlab qolib, sasi yotgan ekanmiz desek, qiyomatda holimiz yomon bo'ladi. Lekin yaxshi ishlarni qilgan bo'lsak, yomon ishlarimizga tavba qilgan bo'lsak, kechirim so'ragan bo'lsak, Alloh va'da berdi, ana tavvabur rahim deydi. Man mehribon va tavvob, tavbalarni qabul qilib, g'ofirman deydi, men kechiraman deydi. Faqat tavba Alloh aytgandek bo'lsa bo'ldi, tavbatdan nasuha deydi. Nasuh tavbasi degani qilgan ishiga achinish, qilgan ishiga kechirim so'rash va qilgan ishiga umrbod qaytib yaqinlashmaslikdir, haqiqiy tavba deydi. Bo'ldi, shuna tavba qilsak, gunohimiz 1 milliard 450 millionta bo'lsa ham kechiriladi.